Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim masalani tushuntirib beraman. Pasport almashtirish, ID kartaga o'tish va ayniqsa pensionerlar bu jarayonda nimaga tayyor turishi kerak? Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli. Chunki uyimizda ota-onamiz, bobo-buvilarimiz, nafaqadagi yaqinlarimiz bor. Kimdir eski pasport bilan yuribdi, kimdir muddati tugayotganini bilmaydi. Kimdir hammani majburan ID kartaga o'tkazyapti deb vahimaga tushgan. Men bugun shu chalkashliklarni oddiy tilda birma-bir ochib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki bitta kichik xato pensioniya olishda, bank kartadan foydalanishda, notariusga borishda, shifoxonada hujjat topshirishda yoki safarga chiqishda muammo tug'dirishi mumkin. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Chunki men sizga oddiy odamlar tushunadigan tilda eng kerakli huquqiy va amaliy ma'lumotlarni berib boraman. Avval qanday edi? Oldin fuqarolarda ichki hujjat sifatida pasport bo'lardi. Ko'pchilikda eski namunadagi biometrik pasport bor. Shu pasport bilan odam o'zini tasdiqlardi. Bankka borardi, pensiya rasmiylashtirardi, poliklinikaga biriktirilardi, kommunal idoralarga murojaat qilardi, notariusda ishonchnoma berardi. Ya'ni pasport oddiygina hujjat emas, fuqaroning kundalik hayotdagi asosiy kaliti edi. Keyin tizim bosqichma-bosqich o'zgardi. Endilikda ichki foydalanish uchun ID karta joriy qilindi. ID karta plastik ko'rinishdagi shaxsni tasdiqlovchi hujjat. U ixcham, elektron tizimlarga mos, ma'lumotlarni avtomatik tekshirishga qulay. Ya'ni davlat organlari, banklar, xizmat ko'rsatish markazlari fuqaroni tezroq aniqlash uchun shunday shaklga o'tildi. Lekin mana shu yerda eng katta savol tug'iladi. Agar mening eski pasportim hali yaroqli bo'lsa, men darhol ID karta olishim shartmi? Men buni aniq aytaman. Hamma bir kunda, hamma birdaniga yugurib borib pasportini almashtirish kerak degan gap to'g'ri emas. Asosiy masala pasportingizning muddati, holati va sizning hayotiy vaziyatingizga bog'liq. Ayrim pensionerlar orasida ertadan boshlab eski pasport o'tmay qolar ekan, pensioniya bermas ekan, bank kartani bloklab qo'yar ekan degan gaplar yuradi. Mana shunday gaplar odamlarni qo'rqitadi. Aslida esa har bir vaziyatni alohida ko'rish kerak. Agar pasportingiz amalda bo'lsa, undagi ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa, hujjat yaroqsiz holga kelmagan bo'lsa, sizda darhol vahima qilishga asos yo'q. Lekin muddat tugashiga yaqinlashgan bo'lsa, familiya, ism, otasining ismi o'zgargan bo'lsa, pasport yo'qolgan bo'lsa, eskirgan, yirtilgan, surati yoki yozuvlari o'qilmaydigan holga kelgan bo'lsa, albatta almashtirish kerak bo'ladi. Endi men eng muhim savolga o'taman. Kimlar ID kartaga o'tadi? Birinchidan, pasport muddati tugagan fuqarolar. Masalan, Toshkent viloyatida yashovchi 68 yosh otaxonning pasport muddati 2025 yilning mart oyida tugaydi. U kishi men pensionerman, endi menga kerak emas deb yurishi mumkin. Lekin bankda pensiya kartasini yangilash kerak bo'lsa, notariusda uy-joy masalasida hujjat qilish kerak bo'lsa, yoki tibbiy imtiyozlardan foydalanish uchun shaxsni tasdiqlash kerak bo'lsa, muddati o'tgan pasport bilan muammo chiqadi. Shuning uchun bunday odam muddat tugashini kutib o'tirmasdan oldindan ID karta olishga tayyorlanish kerak. Ikkinchidan, pasporti yaroqsiz holga kelganlar. Pensionerlarning hujjati ko'p yillardan beri ishlatilgan bo'ladi. Ba'zida pasport muqovasi ajralgan, sahifalari bukilgan, ichidagi yozuvlar xiralashgan, muhrlar bilinmay qolgan bo'ladi. Masalan, 72 yoshli onaxon har oy bankka borib pensiya oladi. Bank xodimi pasportdagi surat bilan yuzini solishtira olmayapti, seriya raqam xiralashgan. Bunday holatda mening pasportim hali muddati tugamagan deb turib olish foyda bermaydi. Chunki hujjat yaroqsiz bo'lsa, u amalda muammo keltiradi. Shunda ID karta olish eng to'g'ri yo'l bo'ladi. Uchinchidan, ma'lumotlari o'zgargan fuqarolar. Masalan, ayol kishi nikohdan keyin familiyasini o'zgartirgan, lekin yillar davomida eski hujjat bilan yurgan bo'lishi mumkin. Yoki sud qarori bilan ism, familiya o'zgargan bo'lishi mumkin. Bunday holatda barcha tizimlar bir xil ma'lumotni ko'rsatish kerak. Pasport yoki ID karta, pensiya jamg'armasi, bank, soliq, kadastr, tibbiyot tizimi. Agar bittasida eski familiya, boshqasida yangi familiya tursa, oddiy ariza ham qaytib kelishi mumkin. Shuning uchun ma'lumot o'zgargan bo'lsa, hujjatni yangilash kerak. To'rtinchidan, pasportini yo'qotganlar. Keksalar orasida bunday holat tez-tez uchraydi. Kimdir zorida sumkasini yo'qotadi. Kimdir shifoxonada hujjat papkasini qoldirib ketadi. Kimdir uyda topolmaydi. Pasport yo'qolsa, balki chiqib qolar deb o'ylar davomida kutib yurish xavfli. Chunki pasport shunchaki qog'oz emas, u bilan firibgarlar turli harakatlar qilishi mumkin.
darhol tegishli organga murojaat qilib, yo'qolganini rasmiylashtirish va yangi ID karta olish jarayonini boshlash kerak. 5-dan 16 yoshga to'lgan yoshlar ham endi ID karta oladi. Bu bevosita pensionerga tegishli emasdek tuyuladi, lekin oilada nevaralar bor. Ko'p hollarda hujjat masalalarini bu hal qiladi. Bolani ro'yxatga olib boradi, o'qishga topshirishda yordam beradi. Shuning uchun oilaviy darajada bilish kerak. Yangi shaxsni tasdiqlovchi hujjat sifatida ID karta beriladi. Endi kimlar hozircha haddan tashqari xavotir olmasligi kerak. Agar sizning amaldagi biometrik pasportingiz muddati tugamagan bo'lsa, hujjat yaxshi holatda bo'lsa, undagi ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa, siz ayni paytda notarius, bank, kadastr, sud, meros yoki xorijga chiqish bilan bog'liq shoshilinch ish qilmayotgan bo'lsangiz, bugunoq hamma ishni tashlab navbatga turish shart emas. Lekin men ekspert sifatida bitta narsani maslahat beraman. Hujjat muddatini hozirdan tekshiring. Ayniqsa pensionerlar pasportim bor-ku deb muddatiga qaramay yurishadi. Bir kun kerak bo'lib qolganda esa muddati o'tganini ko'rishadi. Mana real misol. 16 yoshli fuqaro bankdan kreditga kafillik bermoqchi bo'ldi. U o'g'liga yordam bermoqchi edi. Bankda hujjat tekshirilganda pasport muddati 2 oy oldin tugagani aniqlandi. Natijada kredit jarayoni to'xtadi, o'g'lining ishi kechikdi. Yana qayta navbat, qayta hujjat yig'ish kerak bo'ldi. Agar u kishi pasport muddatini oldindan tekshirganida bunday ovora bo'lmasdi. Yana bir misol. 7 yoshli onaxon meros masalasida notariusga bordi. Uy marhum turmush o'rtog'ining nomida bo'lgan. Notarius hujjatlarni tekshirganda pasportdagi familiya nikoh guvohnomasidagi yozuv bilan bir xil emasligi ma'lum bo'ldi. Bitta harf farqi bor. Bir hujjatda Karimova, boshqasida Karimova yozilgan. Oddiy ko'ringan bitta harf ham meros ishini cho'zib yubordi. Shuning uchun ID karta olayotganda ma'lumotlar juda diqqat bilan tekshirilishi kerak. Endi ko'pchilik bilmaydigan nozik nuqtalarga o'tamiz. Birinchi muhim masala. ID karta ichki hujjat, xorijga chiqish uchun esa alohida xorijga chiqish biometrik pasporti talab qilinadi. Ba'zi odamlar ID karta oldim, endi Rossiyaga, Turkiyaga, Qozog'istonga shu bilan ketsam bo'ladimi deb so'rashadi. Buni alohida tekshirish kerak. Chunki umumiy qoida bo'yicha chet elga chiqish uchun xorijga chiqish pasporti kerak bo'ladi. ID karta asosan O'zbekiston ichida shaxsni tasdiqlash uchun ishlatiladi. Shuning uchun pensioner yaqinlari oldiga chet elga bormoqchi bo'lsa, faqat ID karta bilan cheklanib qolmasin, alohida xorijga chiqish pasporti masalasini ham ko'rsin. Ikkinchi masala doimiy ro'yxat, ya'ni propiska ma'lumotlari. ID karta berilayotganda tizimdagi manzil ma'lumotlari muhim bo'ladi. Agar pensioner bir joyda yashab, boshqa joyda ro'yxatda turgan bo'lsa, davlat xizmatlariga murojaat qilganda ayrim noqulayliklar bo'lishi mumkin. Masalan, onaxon qizi bilan Toshkentda yashaydi, lekin ro'yxati Qashqadaryoda. Poliklinikaga biriktirish, mahalla orqali yordam olish, subsidiya yoki ijtimoiy nafaqa masalasida hujjat so'ralganda manzil mos kelmasligi savollar tug'diradi. Shuning uchun ID karta olishdan oldin manzil masalasini ham aniqlashtirib qo'yish foydali. Uchinchi masala, pensiya olish ID kartaga o'tish bilan avtomatik to'xtab qolmaydi. Odamlar orasida ID karta olmasam, pensiyam kesiladi degan vahima bor. Men buni shunday tushuntiraman. Pensiya tayinlanishi va to'lanishi alohida tizim orqali yuradi, lekin fuqaroning shaxsini tasdiqlovchi hujjati yaroqli bo'lishi shart. Ya'ni muammo ID karta olmaganingizning o'zida emas. Balki hujjatingiz muddati o'tgan, yaroqsiz yoki ma'lumotlari noto'g'ri bo'lganda chiqadi. Bank sizdan yaroqli hujjat so'rashi mumkin. Pensiya jamg'armasi ma'lumotlarini yangilashni talab qilishi mumkin. Demak, hujjatni tartibga keltirish pensiya xavfsizligi uchun ham muhim. 4-chi nozik jihat, bank kartalari va elektron xizmatlar. Hozir ko'p pensionerlar pensiyani plastik karta orqali oladi. Bank mijozni identifikatsiya qilish degan jarayonni o'tkazadi. Agar pasport ma'lumotlari eski bo'lsa, bank ilovasida, filialda yoki to'lov operatsiyasida to'xtalish bo'lishi mumkin. Masalan, pensioner ID karta oldi, lekin bankka borib yangi ma'lumotlarni yangilamadi. Keyin karta almashtirishda eski pasport raqami chiqib turadi. Shunda bank xodimi ma'lumotlarni yangilaymiz deb qo'shimcha vaqt oladi. Shuning uchun karta olgandan keyin bankka ham xabar berish, ma'lumotlarni yangilash foydali. 5-chi masala, hujjatdagi surat. Pensionerlar ba'zan suratim o'xshamasa ham bo'laveradi deb o'ylashadi. Yo'q, bu juda muhim. Hujjatdagi surat shaxsni aniqlash uchun ishlatiladi. Agar odam 25 yil oldingi pasportdagi surat bilan bugungi ko'rinishi o'rtasida katta farq bo'lsa,
bank, notarius yoki aeroportda savol paydo bo'ladi. ID karta olishda yangi surat olinadi. Bu esa kelajakdagi ko'p muammolarni kamaytiradi. 6-masala, nogironligi bo'lgan, yotoqda yotgan yoki mustaqil harakatlana olmaydigan pensionerlar. Mana bu juda nozik mavzu. Agar odam o'zi migratsiya bo'limiga yoki davlat xizmatlari markaziga bora olmasa, yaqinlari oldindan tegishli idoraga murojaat qilib, qanday tartib borligini so'rashi kerak. Ba'zi holatlarda uyga borib xizmat ko'rsatish imkoniyatlari ishonchnoma. Vakil orqali murojaat qilish tartibi yoki tibbiy ma'lumotnoma talab qilinishi mumkin. Buni har bir hududda oldindan aniqlash kerak. Eng katta xato shuki, farzandlar otamiz yotib qolgan, keyin ko'ramiz deb yillar davomida hujjatni yangilamaydi. Keyin meros, pensiya, bank yoki davolanish masalasida shoshilinch muammo chiqadi. 7-masala davlat boji va to'lovlar. ID karta olish uchun odatda belgilangan davlat boji undiriladi. Miqdor bazaviy hisoblash miqdoriga bog'liq bo'lishi mumkin. Men har doim aytaman, to'lovni borishdan oldin rasmiy manbadan tekshiring, chunki summa vaqt o'tishi bilan o'zgarishi mumkin. Ayrim toifadagi fuqarolarga imtiyozlar bo'lishi ehtimoli bor. Masalan, urush qatnashchilari, nogironligi bo'lgan shaxslar yoki boshqa ijtimoiy himoyaga muhtoj toifalar bo'yicha alohida tartiblar uchrashi mumkin. Lekin falonchi aytdi, pensionerlarga tekin ekan degan gapga ishonmang. Albatta rasmiy idoradan aniqlang va imtiyoz bo'lsa, uni tasdiqlovchi hujjatni olib boring. 8-masala eski pasportdagi boshqa hujjatlar bilan bog'liqlik. Masalan, uy kadastri eski pasport raqamiga rasmiylashtirilgan, bank omonati eski pasport raqami bilan ochilgan, telefon raqami eski pasportga ulangan, notarial ishonchnoma eski ma'lumot bilan berilgan. ID karta olgandan keyin bu hujjatlar bekor bo'lib qoladi degani emas. Lekin kerakli joylarda ma'lumotlarni yangilab qo'yish kerak bo'ladi. Ayniqsa katta miqdordagi omonat, uy-joy oldi sottisi, meros, sud ishi, aliment yoki vasiylik masalalarida yangi hujjat ma'lumotlarini taqdim etish talab qilinadi. Endi men sizga aniq harakat rejasini beraman. Birinchi qadam, pasportingizni qo'lingizga oling va muddatini tekshiring. Faqat seriya raqamiga qaramang. Berilgan sanasi, amal qilish muddati, ism, familiya, tug'ilgan sana, tug'ilgan joy, manzil ma'lumotlariga qarang. Agar ko'zingiz yaxshi ko'rmasa, farzandingizdan yoki ishonchli yaqin kishidan o'qib berishini so'rang. Har bir harfni tekshiring. Ikkinchi qadam, pasportning holatini baholang. Muqovasi yirtilganmi, sahifasi tushib qolganmi, surat xiralashganmi, muhr o'qiladimi? Seriya raqam aniqmi? Agar hujjatni ko'rsatganda xodimlar doim savol berayotgan bo'lsa, bu signal. Demak, almashtirish haqida o'ylash kerak. 3-qadam, qayerga murojaat qilishni aniqlang. Odatda ID karta olish uchun ichki ishlar organlarining migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlariga yoki davlat xizmatlari markazlariga murojaat qilinadi. Ayrim xizmatlar elektron navbat orqali bo'lishi mumkin. Hududingizda qaysi tartib amalda ekanini oldindan telefon orqali yoki rasmiy saytlar orqali bilib oling. Shunda bekorga navbatda turmaysiz. 4-qadam, kerakli hujjatlarni tayyorlang. Amaldagi pasportingizni oling. Agar pasport yo'qolgan bo'lsa, yo'qolganligi bo'yicha belgilangan tartibda ariza beriladi. Agar familiya o'zgargan bo'lsa, nikoh guvohnomasi, ajrim guvohnomasi yoki ism, familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat kerak bo'lishi mumkin. Agar tug'ilgan sana yoki ismda xatolik bo'lsa, tug'ilganlik haqidagi guvohnoma yoki sud FHDYO hujjatlari kerak bo'lishi mumkin. Agar imtiyoz asosida to'lovdan ozod bo'lish yoki kamaytirilgan to'lov talab qilmoqchi bo'lsangiz, imtiyozni tasdiqlovchi hujjatni ham olib boring. 5-qadam, arizada ma'lumotlarni diqqat bilan tekshiring. Men ko'p ko'rgan xato shuki, odamlar shoshilib imzo qo'yib yuboradi. Keyin ID karta tayyor bo'lganda ismda bitta harf xato. Tug'ilgan joyda xato yoki familiyada xato chiqadi. Keyin yana tuzatish, yana vaqt, yana navbat. Shuning uchun ariza to'ldirilganda xodimdan iltimos, ma'lumotlarni birga tekshirib olaylik deb so'rang. Bu sizning haqqingiz. 6-qadam, to'lovni rasmiy yo'l bilan qiling. Hech kimga qo'lga pul bermang. Kvitansiya, chek yoki elektron tasdiqni saqlab qo'ying. Agar kimdir tezlashtirib beraman, navbatsiz chiqaraman, qo'shimcha pul bersangiz bo'ladi desa, ehtiyot bo'ling. Hujjat masalasida noqonuniy yo'l keyin o'zingizga zarar keltiradi. 7-qadam, ID karta tayyor bo'lgach, uni olganingizdan keyin darhol tekshiring. Ism, familiya to'g'rimi, tug'ilgan sana to'g'rimi? JSHSH raqami, ya'ni shaxsiy identifikatsiya raqami ko'rsatilgan bo'lsa, u boshqa hujjatlardagi raqam bilan mosmi? Surat aniqmi, karta shikastlanmaganmi? Agar xato ko'rsangiz,
uyga ketib qolmang, darhol joyida ayting. 8-qadam. Yangi hujjat ma'lumotlarini kerakli joylarda yangilang. Bankka boring, pensiya kartangiz bog'langan hisob bo'lsa, yangi ID karta ma'lumotlarini kiriting. Agar telefon raqamingiz, omonatingiz, kommunal shartnomalaringiz, kadastr hujjatlaringiz yoki notarial hujjatlaringiz eski pasport bilan bog'liq bo'lsa, kerak bo'lgan joylarda ma'lumotlarni yangilashni so'rang. Bu hamma joyga bir kunda yugurish kerak degani emas, lekin muhim xizmatlardan boshlang. Bank, pensiya, tibbiyot, kadastr, notarius. 9-qadam. Eski hujjat nusxalarini tartibli saqlang. ID karta olgandan keyin eski pasport ma'lumotlari ayrim eski shartnomalarda kerak bo'lib qolishi mumkin. Agar idora eski pasportni olib qolsa yoki bekor qilsa, sizda hech bo'lmaganda nusxalar, eski pasport seriya raqami yozilgan ma'lumotlar saqlansin. Ayniqsa uy-joy, bank omonati, sud hujjatlari, meros ishlari bo'yicha bu foydali. 10-qadam. Yoshi katta qarindoshlaringizga yordam bering. Men yosh tomoshabinlarga alohida aytaman, bobo buvingizning pasport muddatini tekshirib bering. Onangiz, otangiz, amakingiz, xolangiz pensioner bo'lsa, hujjatlarni ko'rib chiqing. Ko'pincha keksalar uyalmaydi, lekin tushunmaydi. Tushunadi, lekin borishga qiynaladi. Boradi, lekin ariza va to'lov tartibida adashadi. Siz ularga yordam bersangiz, keyin katta muammoning oldini olgan bo'lasiz. Yana bir muhim amaliy maslahat: agar pensionerning sog'lig'i yomon bo'lsa, hujjat masalasini oxirgi daqiqaga qoldirmang. Bugun yurib turgan odam ertaga shifoxonaga tushib qolishi mumkin. Shifoxonada esa yaroqli hujjat kerak bo'ladi. Dorilar, imtiyozlar, operatsiya, davolanish, nogironlikni rasmiylashtirish, parvarish puli, ijtimoiy yordam, bularning barchasida shaxsni tasdiqlovchi hujjat talab qilinadi. Shuningdek, agar pensioner yolg'iz yashasa, hujjatlarining joyini yaqinlari bilsin. Pasport, ID karta, pensiya daftarchasi yoki bank kartasi, tibbiy hujjatlar, kadastr, nikoh guvohnomasi, tug'ilganlik hujjatlari bitta papkada tursin. Favqulodda holatda farzandlar hujjat qidirib, kunlab vaqt yo'qotmasin. Demak, hurmatli tomoshabinlar, pasport almashtirish va ID kartaga o'tish masalasida vahima emas, tartib kerak. Agar pasportingiz muddati tugagan, yaroqsiz holga kelgan, yo'qolgan yoki ma'lumotlaringiz o'zgargan bo'lsa, ID karta olishga tayyorlaning. Agar pasportingiz hali amalda, holati yaxshi va ma'lumotlari to'g'ri bo'lsa, darhol qo'rqib yugurishingiz shart emas. Lekin muddatni albatta nazorat qiling. Pensionerlar uchun eng muhim narsa yaroqli hujjat, pensiya, bank, tibbiyot, notarius, meros va ijtimoiy xizmatlarda muammosiz yurishning kafolatidir. Men sizga maslahat beraman. Bugun videodan keyin pasportingizni olib, muddatini tekshiring. Yaqinlaringiznikini ham ko'rib bering. Agar savol tug'ilsa, rasmiy idoradan aniqlang. Mish-mishlarga ishonmang. Sizning fikringiz men uchun muhim. Kommentariyada yozing. Sizda hali eski pasportmi yoki ID karta oldingizmi? Almashtirishda qanday muammoga duch keldingiz? Boshqalar ham tajribangizdan foydalansin. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtida berilgan ma'lumot butun oilani ortiqcha ovora bo'lishdan saqlab qolishi mumkin.